Har Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida ham qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Ushbu transport vositasi M39 yo'lda Boysun tumanida to'xtatib tekshirtirilganda transport vositasi muddati o'tgan qarzdorlari o'tib ketganligi uchun ushbu transport vositasini vaqtinchalik jamoatchilik qo'yish uchun 21 ta jarimani o'z vaqtida to'lamagan. 1 million 500 Vaqtinchalik jarimadan chetga olib borish kerak.